Yo yo barcha obunachilarga salom, sizlar bilan yana o'sha Karol Minecraft va do'stlar, bugun videoroligimizda biz do'stlar bilan выживаниеning 3-qismini olamiz. Xo'p, keyingi qism chiqish uchun 10 ta like kerak. Salomlashib qo'yinglar ey qizlar. Hammaga assalomu alaykum. Sanjar o'zicha alohida respublika bo'ldi. Ko'ramiz endi nima bo'larkan. Короче, mana yoqda versaklar bor edi, qani shular? Bitta narsaga ishonday, qilishimni kuch umuman ketmayapti. Hamma narsa bo'lishi mumkin ekan bu Minecraftda, shuni. Nima? Hamma narsa bo'lishi mumkin ekan deyman bu Minecraftda. Yangilik bo'lsa hech. Короче, versak qayerda mana? Uchyapman desang ham xayol qo'yadi. Uxlalaring, короче. Hozir g'orimga kirib uxlayman. Men uyimga uxlayman. Lekin tunim yo'q. Bitta tunim yo'q. Buyoqqa, man ikkita yotoq bor, bittasi ha? Bitta yotoq bor menga, shart emas menga. Menga shart. Sanji uxlamasa qalay uxlaysan? Sanji alohida respublika chiqib ketaversin. Bizlar uxlab turaylik, keyin yana kirasan. Boshqa emas shu. Давай, uxlaylik. Chunki men to'chkani xo'jayiniman do'stlar. Uxla, bitta yotoq ber. O'zi bitta yotoq bor ekan, ikkinchisi yo'q bo'ldi. Bo'ldi, to'xta, yasab beraman. Qani u alohida respublika? Tush pastga. Tush. Kerak emas. Tush deb. Bittagina joying bormidi? Mana mana narsalarni ketyapman mana. Hech narsam yo'q, uxlamayman. Bor yo'qol. Qayta uxlasang uxla, uxlamayman bor. Jahl qilma. Nima qilsam uxlamayman. Video olsam, boshqa olsam yo'q. Janjal bo'lyapti ota bollar. Nima qilamiz? Hech deydi. Alohida zona ochamizmi? Bu endi shuncha qo'ydik hozir. Farqi yo'q, olamiz. Bo'lmaydi. Xo'sh, ovqatlarimni pishirib olaychi do'stlar. Ko'mir qo'yib yuboraylik. Qum topibki, qum. Qum? Ana ana yerda bor-ku. U yerda yo'q ekan, bo'ldi. Yo'qmikan? Buyoqqilaring yordamlashmay o'ldirib ketadi. Alohida respublikasi. Yonim to'ldirib olay. Sanjar nima qo'ygan? Qani, qayerdasan? Ha, sen o'zing ideyang bor, men o'zimga bor. Qani zombi yo'q. O'ldirib bo'ldim. Urushdan keyin. Nima urushdan keyin? Kelaman dedim. Bitta suyak topdik tekinga. Bizga ketdi u. Yurib olma, qo'lim terlab ketdi, nima qilish kerak? Farq emas u senga. Uxlalaring yerdan o'yasa be, opalarim ko'rsin. Manda bitta bor, Sanjarda yo'q. Endi Menga shu jun yetmayapti. Opalarim. Cherkim yo'qolib qolgan bilaman. Qo'y yo'qmi? Qo'y bor ekan. Uxlaysan hozir Sancho. Kravat yasab beraymi? Короче, men yog'ochlarim yana yog'ochlarim bor, tegmalar. Olamiz. Video oxirida aytasiz kimni yuzi chiqqan. Tamam. Ikki qurilgandimi yoki o'zi alohida respublika? Janubiy Koreyamidi, nima edi? Shimoliy Koreya. Shimoliy Koreya. Biza Shimoliy O'zbekiston va Shimoliy Janubiy. Ey bo'ldi, aqlli. Kirka yo'qolib qoldi o'zi o'zidan. Manga kirkalar yo'qolish boshladi. Yangitdan bitta kirka solamiz. Har tomondan suv urib tasha. Chilang bor? Yo'q. Faqat men uyga qo'yib qo'yganman. Chilakni. Yo'q. May, uxlay. Yo'q, qo'yib qo'y uyim ichiga. Uxlama. Keyin shu uylarimizni ichiga Uxlab yuboray, oldinga kravat qo'ydim. O, birga yashash bo'lmaydi. Monster bor deyapti. O'ldirdi shuni. Yoki boshqa joyda yasha. Yoki meni g'orimga kel. Uxlam, uxlam. Sen ham o'zing. Uxlay. Sen ham alohida respublika Shoh bo'lding. bo'rim. Yo'q. G'orda nima uxlaysan? Ana chopayapman. Tosh. Uy yopilmagan hech qayeri. Uxla. Yo, yirtilib bo'ldi. Yo, yo. Do'stlar, Mana biz ana uyg'ondik, ana yerda ikkita qo'y paydo bo'lib qoldi o'zidan o'zi, mana qo'ychalar. Respawn bo'ladi. Ey do'stlar, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Mana kichik kirdi, kichik yo'l bo'lyapti do'stlar. Yaxshi. Ahmet o'g'lamiz. Turishini qarab, uyda turishini. O do'stlar. Yo'q, yo'q. Tushida videoni yakunlayveraymi, o'zimiz bu yoqqa o'ynayveramiz. Yo'q, endi biz polni afsidalar bilan ana bugungi video chiqamiz. Apsida. Qayoqqa borish uchun? Savol. Kimdan yesek bor? Xo'sh. Sizlarga Ber. bor. Nima? Ikkita bor menda. Tasha. Olib kelingmi? O'zing chopib olasan, ha, orqangda. Orqangga tashlarim, man kirkka kerak bo'lsa. Sancho tegilma. Ha, E, kirka. ula. Ey, qoch, Qoch, qoch. kirka senga tushdi. Tasha. Ubegativa namozda bir. Bittagina tosh tasha. Bittaga toshlayman. Yo'q. Ey, tosh tashlagan yo'q hali. Ha, o'zim kiydim. I. Uzr. Hali tasham. Mana yerga tushdi. Ey, bloklaring buzib bu yoqqa birga qilamiz, ey, muncha. Alohida respublika. Toshdan xirib chiqadi. Polni tosh qilmayapmiz-ku. Bir Polni ikkita tosh qilyapman. bir Mana yerga tosh yerga yaxshida o'zi tentak creeper creeper kelib qolsa. Mana Yoki kiyam olov bor, bo'lib o'zi qolsa. portladi ham creeper. Yo'q, unangni yer. Bombalashtirilgan zona ekan bu yer. Ey. Kizgon bo'lsang. Ana aytdim. Qani sancha onasidan o'g'irlaymiz hozir do'stlar. Tentaging san aytdingmi, ey? Ey, ketma ket. Creeperlar nechta portlar? O'ntalab creeper tors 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 ketyapti-da. Mana creeper zonaga kirganda bir cho'miladi dengizga. O'sha kuzatib turaman har zamon. Ye, Yaxshi. вообще bombalashtirilgan zona ekan do'stlar. Aytdim qara. Minecraft ham xohlamayapti. Do'stlaring bilan alohida yashashga. Yana bitta ketdi. Ubegativa, voy James. Hay, ikkita uy bo'lsa nima qiladi? Bittasiga qo'shib lekin. O, James. Hozir Mana. Mana. Lekin bor. Bo'ldi, yetsa kerak shu tosh. Ha, yetadi. Endi daraxt olib kel. Qayerda shaxta bor? Qo'shilmay qoldi. Mana men g'orimda. Krovatimga tegin mana. Sendan kutsa bo'ladi. Hey, ana yoqda nechta creeper portladi? Ey? Aytdim. Qatorasiga ketibdi-ku. Hı? Qatorasiga ketgan ekan. Bombalashtirilgan, creeperlashtirilgan zona. Qochlar o'lyapti, videoni to'xtataman keyin. 2 minutla o'ynay ekan. Keyingi qismlar ham bo'ladimi? Da bo'ladi. Yaxshi. Do'stlar, kanalga obuna qo'yib, videoga like bosib qo'yinglar. Chunki ikkinchi keyingi qism chiqish uchun. Carlo Gamer 1K obunachini yig'ishaylik do'stlar, tezroq bo'linglar, 50 ta bo'laylik, 40 ta bo'lamiz aytgancha. Shunday qo'llab-quvvatlasanglar, men stream qilaman 50 ta bo'lgandan keyin. Qoravoylar bilan. Voy bu. Videoga ham. Ana do'stlar, endi bizning narsalar, ana ekinlarimiz, ya'ni Shohjahonning ekini. Shoh biroq. Ay, qish qurib qo'yibsan-ku. Ay, yo'q, qish emas. Uchta tosh berdi menga. Uchta tosh berdi. Tushunmadim lekin hozir kirkasi olyapti. Oz. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana taxta, mana bu yoqdan yopib chiqaymi hozir? Yo'q, Nega? Derazaga. Deraza shunday bo'ladimi, to'g'ri? Ha. Mayli. Ha, sen 20 deysan. Texnologiya. Hozir kvadratga uchrab. Hozir zamon voqea bo'lib ketdi, san derazaga. Yo'q. Mana bunaqa ana shu yerga olib chiqmoqchi edim, zo'r ko'rinardi. Kam, Mana bu yerdan bir hovuzcha qilishimiz kerak-da. nima deyapsan sen? Lapat top mana bu yerdan zo'r Zaten ko'ring. o'zimga yoqqan uyda yashayman-da. Yaxshi ishim ishlaysan. Ana Aynen. zamon og'ib ketdi u. Mana buni olamiz. Hamma shunaqa yuboradi-ku. Olmam. Bunday olib chiqaman, taxta qo'yasan. Shohjahon taxta qanaqa qo'y? Bo'ldi. Verstang qayerga qoldi? Ha. Mana qaranglar do'stlar. Verstaklang bormi ortiqcha? Keyin uyimizda turibdi bittasi. Uni suvni yo'qib tashlaylik. Kerak emas, sanjar cho'milgan ekan-ku. Alohida respublika do'stlar. Shunaqa. Bitta anavi lapatka yasab yordam ber. To'xtab tur, man pech kesay. O'zimiz yasasin. Juda kam qoldi do'stlar. E, pechkang bormi? Bor. Mana. Ke, uyda oldiga ikkita qo'ydim. Cho'tki. Uydan yakunlaveraymi? Ha, necha minut bo'ldi? 11 minut. Ha, bo'ladi keyingi. Xo'p. Do'stlar. Shular. Karol Minecraft bo'ldi. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha. 10 ta like, mayli 5 ta like sizlarga.